ای دوستم، ای دوستم، دولتین امکانین بولسا، تولبارین چپرگه میدانین بولسا، منزلین کزلگن کروانین بولسا، این اول آتاین قدرن بلگن، این اول اوننگه یخشلی قلغن. زیب زینت استمس آتا اونیندن، مال دولت استمس آتا اونیندن، خشمت استمس آتا اونیندن، معیشت استمس آتا اونیندن. این اول آتاین قدرن بلغن، این اول اوننگه یخشلی قلغن. Bugun qadaq tutib turgan dilbarlar, yiqilsang bir kunda tashlab ketarlar. Odam bo'lib ortga solgin bir nazar. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarida sabr beshigi, ajinlar qatori jabr beshigi, biz ochib kirmasak mehr eshigin, qarsillatib yopsak qadir eshigin, o'lgur ochilmasdan qadir eshigin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey dostum, ey dostum, davlatin imkanin bolsa, tulparin chaparga maydanin bolsa, manzilin kuzlagan karvanin bolsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bu dunyo nimadir, bu dunyo o'yin, bugun yutsak erta yutqazish tayin. Boshqa ishingni qo'y ey Ahad Qayyum, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bor boyligu naqding shular emasmi? Bor davlatu taxting shular emasmi? Axir sening baxting shular emasmi? Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey dostum, ey dostum, davlating imkoning bo'lsa, tulporing qaparga maydoning bo'lsa, manzining ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin.